Assalomu alaykum, gilamlar siz obunachilar, yaxshimisizlar? Xudo xohlasa, do'kondagi gilamlar haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Kanalda yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lib qo'yinglar. Qo'ldan kelsa bir like bosib bersangizlar, sizlarga bir manfaatli bir yaxshi video chiqarishga harakat etamiz. Mening metrajli gilamlarimizni baholarini tushirib qo'yganmiz hozirda. Do'konga bemalol ishlardan xarid etsangiz bo'ladi. Avvalgi bahosi 220-200 sotilgan. Hozirda ishlarni 180 ming so'mdan, hemininglar bo'lsa 150 ming so'mdan, hemininglarni 140 ming so'mdan har bir kvadratini xarid etib ketsangizlar bo'ladi. Plus qarzini olsangiz ham bo'ladi. Agarda siz ishi 140ligidan 3 metre, 4 metre etib bir spanningizni olaman desangiz, qarz deganda nechik bo'ladi? 140 ni 12 ga ko'paytirasiz, общий summasi kelib chiqadi. Agarda siz bo'lib to'layjak bo'lsangiz, 3 metre, 4 metrlik etib olaman desangiz, keyingi oydan har bir oyna 140 ming so'mdan to'lov bo'ladi. 180likidan olsangiz 180 dan to'laysiz, 160likidan olsangiz 160 dan oyina to'lab boraverasiz. Bularning ustuna hech qaysisini ustuna pena minmaydi, o'z narxini bo'lib to'laysizlar. Hech qanday bank aralashmaydi. Bo'lib-bo'lib to'lab yuraverasiz. Agar yo'q, menga budjetniroqi kerak, arzonroqi desangiz, arzonroq качество da chiqqan mening nevazlar ham bor. Avvalgi baholari 140, 130 sotilgan. Hozirda ishlarni 100 ming so'mga tushirib qo'yganmiz. Kelib turib 100 ming so'mdan bularni ham xarid etsangiz bo'ladi. Buni ham shu bo'lib to'lar olsangiz bo'ladi. Do'kondagi xohlagan gilamlaringizni qarz hisobida xarid etib ketaverasiz. Heminingning ipak gilammi boshqachalari ham kelgan. Metrajli bo'lar. 220 ming so'mlik. Hozirda ish vazidan kelib bemalol xarid etsangiz bo'ladi. Dik 50% скидка da 110 ming so'mga tushirib qo'yganmiz ishlar. Kelib bulardan ham olib ketaverasizlar. 110 ming so'mdan qarzini ham beraveramiz. Razmerlari 2 metre, 4 metr, 2 metre, 3 metr hamma razmerlari bor. Qo'ldan kelgancha chiqarib beramiz. Agar boshqacharoq однотонный ковролонlar kerak desangiz, mening high techlar desangiz, ishlarni har bir kvadratini 70 ming so'mga tushirib qo'ydik. Kelib turib bemalol bulardan ham xarid etib ketsangizlar bo'ladi. Xohlasangiz miningning gullisi, xohlasangiz miningning g'oli gulli desangizlar, g'oli gullilari bor. Do'konimizda выбор dim ko'p. Kelsangizlar o'zlaringizga yoqqan gilamlarni xarid etib ketaverasizlar. Miningning Atacento varianti ismi, miningning qora tushgan ismi 70 ming so'mdan, miningning 80 santilik metrajda bor. В общем, dahshat var. Bularni hamma razmerlari bor. Kvadrati 200 ming so'mlik. Hozirda ishlarni ham 160 ming so'mga tushirib qo'ydik. Bemalol kelib bulardan ham xarid etaverasizlar. Однотонный ковролон so'rasangizlar, miningning ковролон lar ham bor. Dahshat chiqqan bular чистый ipak bo'ladi. Kelib ko'rsangizlar, aytasiz. Кожа li bo'ladi, 5 santilik кожа. Кожа si ham zo'r. В общем, konkret bo'lib turadi. Har bir kvadrati 200 ming so'm. Keyin mening gilamlar bor. Bu narsalarni пачка bularni hammasi rulon kelasidan bulardan bemalol xarid etaverasiz. Keyin bu yoqqa спальный lar nelara dim zo'r ketadi. Kelib turib ishlardan ham xarid etsangizlar bo'ladi. Har bir kvadrati 160 ming so'mdan sotilgan. Hozirda ishlarni ham 120 ming so'mga tushirib qo'ydik. Kelib bemalol xarid etaverasiz. Yo'q, arzonroq desangiz, bunda arzonroqlari bor. Bularni har bir kvadrati 60 ming so'mga tushirib qo'ydik. Kelib bulardan bemalol xarid etaverasizlar. Agarda siz ishindan bu koridorlik bu 120lik agarda 10 metr olsangiz ham 12 kvadrat bo'ladi. Keyingi oydan oyini 60 ming so'mdan to'latib ketaverasizlar. Выбор dim ko'p, yine qizil цвет deysizmi, oq цвет deysizmi? Yine assortimentda dim ko'p. Kelib shu o'zlaringizga yoqqan gilamlarni xarid etib ketaverasizlar. Bunda yaxshiroq chiqqan качество dagilar ham bor. Endi 2,5 metrlik agarda siz shundan 2,5 4 atib olaman desangiz ham 1 million so'm pul bo'ladi. Shu 1 million so'm ham 12 oyda bo'lib to'lasangiz, oyina 80 ming so'mdan to'layverasiz. Bu korpus joylari nelara shuning 2,5 4 degan ne degan razmeri ketadi. Keyin imonda mening nimazlar ham bor. Bularni ham kelib turib bemalol 40 ming so'mdan har bir kvadratini xarid etib ketaverasizlar. Ya'ni yerda assotsiyalarni yinglab qo'yibmiz 40 ming so'm bilan kelasidan bemalol olib kelsangiz bo'ladi. Evining gilamlar bor. Ya'ni 100 ming so'mga tushirganmiz ishi gilamlarni ham. 3 metre 4 metrlikini olsangiz 1 million 200 bo'ladi. 12 oyda bo'lib to'lasangiz oyina 100 dan tushadi. Agarda sizni razmeringiz 3 metre 4 metre emas 4 6 4 7 desangiz uning razmerlari ham bor. 4 metre 6 metrlikini olsangiz oylik to'lovi 200 ming so'mdan tushadi. Bir katta gilam olasiz, keyingi oydan oyina 200 dan to'lab ketaverasizlar. Yine gilamlardan выбор lar dim ko'p, assortiment ko'p. Bu yerda 40 ming so'mlik gilamlarni ko'p qo'yganmiz. Kelib bulardan ham razmeri chiqsa bemalol olib ketaverasizlar obunachilar. Bir dana kakitganlarni baholarni tushirib qo'yganmiz. Bu yerga qaranglar, boshim dahshat qizil цвет da 100 ming so'mga tushirib qo'ydik shu yerdan. Bemalol kelib bulardan ham xarid etaverasiz. Bu bizani birinchi etajimiz bo'ladi. Agar ikkinchi etajimiz chiqsangiz. Bu yerda tayyor g'olilar bo'ladi, готовый g'olilar. Xudo xohlasa, keyingi videolarda tayyor g'olilarni ham chiqarib, ularni ham bir ko'rsatib o'tamiz. Uning gilamni ismi. Gilamlarda assortimentlar bomba. Keyin bizadan 80 santilik metraj olaman desangizda, hammasi 50-60% скидка da, obunachilar. Masalan, ish go'k цвет ning 1 metri 35 ming so'm. Buni har xil цвет i bor. Yonboshida yana 40 ming so'm. Kelasidan 80 santiliklarning hammasi остатка bo'lish bo'lmasligi shart emas. Ish ham 200 likmi? Dik yarı bahasında berib beramiz. 80 santiliklarni 50% скидка da hammasi. Kelib bemalol xarid ketaverasiz. Ishiningning gilam so'rab yurgan donishsangiz, video tashlab qo'yib, bir like bosish yoddan chiqmasin. Xudo xohlasa, keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'lasizlar.